Qamaladi va shu kun oxirigacha ular parkdan chiqishi mumkin emas. Va eng qiziq joyi, ularda pauza pulti bor. Ya'ni bu pult bilan kimnidir qotirib qo'yib, u bilan xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Agarda pauzaga tushgan ishtirokchi o'yin shartini buzib, qimirlab ketsa, qolgan ishtirokchilarga 10 million so'm berish kerak bo'ladi. Va qani ko'ramiz, bu pult yordamida qanaqa jinnilik qilish mumkin. Bu videoda biza pauza challenge olamiz. Video qoidalari juda ham oson. Ya'ni bu challenge'da bizda pauza pulti bo'ladi. Va kimda o'sha pauza pulti bo'lsa, bitta odamni masalan to'qitib pauza qilib qo'ysa bo'ladi. Va undan keyin bu bilan xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Va video boshlanishidan pult kimda bo'lishi aniq emas, chunki pult mana shu parkda berkitilgan. Hozir hamma 1 2 3 ta pult qidirishga ketadi va kim birinchi bo'lib pultni topsa, ну, o'sha pultni yangi egasi. Va mana bu finali pauza challenge'ning asosiy maqsadi mana bu ikkizlamachini jazolash. Очки ni yech. Man bu safar o'zim taraf bo'lganman и Omon akadan o'tgan safar полный alamimni ololmaganman. Все, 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 eshitmanglar gapini, o'rtoqlar. Просто videoni ko'ringlar va nima bo'lishini o'zinglar ko'rasizlar. Va eng qizig'i, bundan oldingi challenge'da man pauza challenge'iga mana bunaqa Sardorga o'xshagan ikkizlamachilar emasda, man tarafimga oladigan odam chaqirgan. Va bu Gambit aka. Bular ham o'zligi so'rashgan edi. Да, shu uchun Gambit aka bilan mana ikkalasini прям yorib tashlaymiz. Просто video oxirigacha ko'ringlar va albatta video boshlanishidan like bosib qo'yinglar. Foydasi yo'q, foydasi yo'q. Kimni olib kelasan? Gambitnimi, boshqanimi? Вообще. Endi esa ortiqcha gaplarni yig'ishtirib, pultni qidirishga ketamiz. Bo'lmasam, olib ketdi, ketma. Sekin, sekin, shoshmasdan. Qo'shdingman. Bir tegma. Qoni qaynoqda hali bularni, qarang. Voy, voy, voy. Tinchgina o'zi rol o'ynamaganmisiz? Man eslayman, bir safar limonni mana shu yerga yashirishgandi. Mana shu qumlarni orasida bo'lishi kerak. Qachon ketamiz o'zi? Nima orqasidan yugurib yurma? Yuguraman. Sekin mana bu qo'lni solib ko'ramiz. Qidiramizda sekin. Manimcha pastda emas, tepaga yashirishgan. Mana shu tarafda bo'lishi kerak. Qidiring, ha, mana buni bir yurmang. Qatdan qidiraman man hozir bitta ko'rsating kattaligini bu yerda. Voy, Omon aka topdi pultni. Ha, mazgi. Ya. O'zi yashirgan, o'zi ilib etib qo'yishgan kattaligini. Topamasdim katta barakada. Og'zingdan o'chir. Bu hozir fitna qilyapti. Hech kimdan so'ramasdan shu yoqqa chiqdim. Bolalar, kelinglar. Ko'ringlar bu uyatsizni. Hoppa, Sardorjoning. Bundan oldingi safar bu podolda qon yetmayapti уже. No, lekin Maqsud senga stop. Og'zingdan o'chir. No, lekin bundan oldingi videoda Maqsud meni qiynagan. Shuning uchun ham Maqsud olib tushinglar. Давай. Gambitga yordam bering, olib tushinglar. Yo'q, nima, man senga ne yordam beraman? E, o'zingni qiynagan bo'lmasin. Hop, ko'taring. Ha, Maqsudjon. Hey, o'rtoqlar, Maqsudni kiyintirdik va ota-onamiz ketdik. Давай, jigar. O'rtoqlar, просто shuning uchun bu videoni boshi va hoziroq like bosib qo'yinglar. Chunki bu yil ham o'z yakuniga yetyapti va biza keyingi yil bu pauza challenge'ning ikkinchi mavsumini olmoqchimiz. Unda endi juda ko'plab jamoalar, komandalar, xullas, ну, o'zinglar ko'rsanglar qanaqa masshtabli bo'lishini, faqatgina agarda mana shu ikkinchi mavsum bo'lishini xohlasanglar, like bosib qo'yishinglar kerak. Chunki 77 mingta like va ikkinchi mavsum qilamiz. Va Maqsudjon, videoni boshidan qiynalasan. Oxirigacha qiynalasan. Otamiz. 1 Ketdi. 2 3. Og'zingni ochmanglar. Hey, bana Pauzadan chiq. Qochishim kerak. Hozir qaytib borsam agar yana menga pauza berishadi. Xursandligini qaranglar, pauza. Voy, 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 voy. Shu holda qotdi. Shuni otoring. Kerak emas, kerak emas. Og'zingni o'chir bo'lmasa. Buncha mazza, buncha zo'r video bu. Давай. Chunki siz men bilansiz. Jigar. Olib pastga ketdik mana. Ketdi, ziradan, prям ziradan olib. Va do'stlar, biz hozir Sardor seni qiynashga prям eng yomon joyga olib keldik. Hozir shunaqa qiynaladi o'rtoqlar, qo'limda strich. Va hozir bilasizmi nima qilamiz? Uraymiz. Да, chunki Maqsud qo'shib yuribdi. Ha, Maqsud yo'qmat kimni qiynaymiz? Sardorni qiynaymiz. Chunki siz yo'qligingiz mashinangiz mani вообще qiynamay zo'rga. Okey, давай. Why not? Xullas o'rtoqlar, ular qumli xonaga kirib ketishdi. Lekin o'rtoqlar, men 100% bilaman, bu safar men qiynalaman. Chunki har doim Omon akani qiynab kelganman. No, lekin 77 mingta likedan keyin ikkinchi mavsum chiqadi va Omon akani men o'ylab qo'ygan narsalar bo'yicha juda ham alamimni olaman Omon akadan. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Bu hammalarning bo'lsa navbat Sardorni strich ko'rishga va o'zi ochib qo'yamiz. Mandirda valdirab tursin. Да, gap. Sen nima deb o'ylayapsan hozir? Man qiynab maza qilib o'tib ketadi video, tugab ketadi deb o'ylayapsanmi? Gambitni olib kelib olib o'zingcha zo'rib qoldingmi? Sen ikkalangni tashlab yuborib. E, repet atdim. Hozir Sardorni qiynashyapti. Ammo ularga xalaqit berish uchun mana shunaqa to'pchalar otaman. Agar pult qayergadir qo'yib qo'ysa, olib qo'yishga harakat qilaman. Oyoqlari bilan, ha? Qimillolmasin. Iloji bor shu og'zini ham yopinglar. Ye, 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 ye. Va shu tarzda biz Sardorni butun tanasini strichga o'rab tashladik. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek, oyog'idan tortib to yelkasigacha ham уже bunda pullar tashladik. Ana endi bitta og'zini eshitamiz. Undan keyin mana shu qumga ko'mib yuboramiz. Gap. Bo'ldi. Yaxshi gap ekan. Вот, давайте, vaqti keldi. Ye? Maqsud, pauza. Qo'yib yuboring mani. Ana endi navbat, do'stlar, Sardor seni ko'mishga. Esingizda bo'lsa, do'stlar, birinchi pauza challenge'da bu meni ko'mgandi. Ana endi men buni ko'mman. Mana senga comeback. Mana. Keyingilarda ikkalangni qo'shib ko'maman bitta go'rga. Agarda keyingi soni bo'lishini xohlasanglar, просто layk bosinglar. 77 mingta layk va qolgan shartlardan keyin video davomida tushuntiraman. Ha, Sardorjon, yoqarmikan ko'milish? Yoqmadi. Bo'lmasa jim o'tir. Gambitiga ketdik biz endi. Maqsudni qiymaymiz. Og'zim kirib ketyapti qumlar. Omonni ssenariysi menga yoqyapti. Men bugun bir qiynalib ketaman yoki nima shart bajaraman dedim. Shu yerda, блядь, masalaga qaranglar buni. Ham turishni qarang. O'tkazing yo'qqa. Брат, sizga o'tgan safar yordam bergandim, esingizda bo'lsa. Mani bog'lab qo'yganing ham, Xitoyda mani qochib yurib, sarson qilganing ham esimda. O'sha og'zingni o'chir. Va xurshbadi Gambitiga qarang. Bitta eksperiment qilib ko'ramiz. Qani odam tez aylansa, boshi aylandimi yo'q? Shuni sinab ko'ramiz. Nima deysiz? Voy, men bilmas edimmi, bu aylanadimi, aylanmaydi. Qarang, bitta ko'raylik. Ko'raylikchi. Qani oldin bitta Maqsud yuzini o'zi alohida qo'yib qo'yasizlar. Mana, ko'rasizlarmi? Ana endi ketdik. Bering. Bering buni. Qiynang buni. Ay, qanaqa chiqaman bu yerdan? Bahrom Ha, ovozi ham yo'q. To'g'risini aytaman, shunaqa mazza qilaman, mana bunaqa aylanishini kranga o'xshab. Kalamushga o'xshab aylanishini qaranglar. Bo'ldi, stop, turg'izing, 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 hozir boshdan o'tkazmay, turg'izing. Всё, pauza ketdi. Qoch! Ye, qochsa qochirsin. Do'stlar, buni qarang. Gambitiga qarang. Hozir так mazza qilib yuribmiz. Keling, endi bitta challenge o'ynaymiz, kelamiz. Chunki ikkalasini qiynab bo'ldik, sal o'ziga kelsin, keyin yana qiynaymiz. Okey. Hop. Ana endi men buni ko'mdim. Mana senga comeback. Hozir Gambit bilan Omonxonni topib, ikkalasini ham basharasini yoraman. Bu paytda man Gambit bilan shart bajarishdan o'yin o'ynayotgandik. Bo'lmasam, o'rtoqlar, o'ylashman challenge tushundinglar. Hozir aylanamiz. Kim birinchi tushib ketsa, o'sha yutqizadi. Men faqat aylantirishim uchun. Qaytgan ko'p bo'lsin, ketdik. Yo'q, nima bo'lsa qaytgan. Taslim bo'ling. Брат, endi sizni qutqarishga kelayotgandim, qarang. Давайте, ular hozir birlashib olishganda, biz ham birlashaylik. Bo'pti, давай. Aytganimni qilasanmi? Давай. Давай. Hozir biza 2-2 bo'lib Omonxon bilan Gambitni Abjayni chiqaramiz. Блядь, hozir orqa cho'ntagingni ham xalaqit yaratdi. Ana endi ham hozir Gambitni yutqizdiramiz. Va xuddi shu payt Maqsud bilan Sardor bizadan yashirinib pultni tortib olishga kelishib olishgan ekan. Pastda yerda turibdi. Hozir pultni olib qo'ysam, aylanishdan sakrab tusha olmaydi, chunki oyoqlari sinib ketadi sakrab tushsa. Ебать! Давай, stop bering, stop bering. Omonxon, stop! Qani yerga olib tush buni. Bila, Gambitga yordam berishingiz kerak, bunaqa ko'rsatib. Ya, Gambit, yaqinlashma, uzoqroq. Hozir berib qo'yaman. Uzoqroq tur. Voy, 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 voy. Bo'ldi, bo'ldi. Va o'zinglar shaxsiy adovatingni o'zinglar hal qilinglar, okey. Ko'rdingmi sen bu o'rtog'ing deb o'ylaganing? Nima qilyapti o'rtog'ing seni qiynamoqchi bo'lgan bizada? Hozir nima qila olaman men? Hech narsa qila olmayman. Gambitga yordam bering. Aka, buni chindan bilaman. Oldimga kelsang pauza qilaman. Voy, Ko'tar Gambit, ko'tar. Menda pult bo'lsa, nima men qiynalib ko'tarishim kerak? Voy, eng qiziq o'zimiz stop qilib, o'zimiz ko'tarib yurdik borib. Toqqa borish kerak buni. Ketdi orqamdan. Давай, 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 olib kel, olib kel. Mana bu yerga o'tkazinglar. Mana shu yerga o'tkazinglar. Bu детский, детский kresloga o'tkazinglar. Bila, hali shunaqasi olaman, o'rtoqlar. Ko'p gapirma, давай, давай, давай. Молодцы. Xo'p, endi o'tkazib qo'ydik Omonxonni детский kreslosiga. Endi mana bu yerga borasizlar, mana bu Legolardan devor yasaysizlar. Gambitni olib kelib qo'ydingiz o'zingizcha. Gambit bilan men komanda bo'lib Sardorni qiynayman deb. Nima qilyapti Gambit? Anti sani qiynaydigan narsani quryapti-ku Gambit hozir. Bunga fikrlaring qanaqa? Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rsanglar, bilasizlar nima bo'lishini. Ovozing o'chsin. Hech narsa bo'lmaydi, do'stlar. Mana shu qiynalishda davom etadi xolos. Sardor Shteyn shu. Va shunaqa qilib bolalar mani qiynash uchun katta legoli devor yasa olishdi. Va endi biza mana bu Legodan devorlarimizni qurib oldik. Hozir biza Omonxonni qanaqadir kiyimga kiydirib, otib turib mana shu devorni buzib yuboramiz. Ey, bu Lego qattiq Lego, ey. Ey, pauzada ekan deb qolgan ishlarni qilmanglar. Mayli, hozir Gambitni chekkaroqga surib turamizda, chunki men o'zim qilaman hamma ishni. Endi ketdi. Mana hozir Omonxonni chiroyli qilib kiydirib oldik, endi otamiz. Ay, biling, og'irligini. Bu qattiq. Ketdi. Bu safar bizani galimiz keldi, брат. Endi bularni полный qiynaymiz. Endi Gambit qolib ketdi. Hozir pultni olamiz, endi Gambitni qiynaymiz. Pult. Pult. Maska qo'yuvdim. Ну да, bu dovdirlar mani qiynamoqchi bo'lgan paytida Gambit bularni burnini tagidan pauza pultini olib qo'yishganini hatto sezishmagan. Do'stim, men sizni bedada tashib ketmayman. Turing o'rningizdan. Ana. Pult Gambitda ekan. Qochdik. Qoch. Bu mazga yo'q, yoniga qo'yib qo'ygan ekan. Qochotdan ular. Voy bilan. Sen birortasini istab bering. Bittasini bosyapti, tuting, qiynaylik bularni. Mana bu nima bu? Ana nima qattiqroq qiynaman bularni. Qoch. To'xtang siz. Stop, stop. Maqsad. Chakagingni ham o'chir bo'pti. Voy mazza. Nima qilay endi? Et o'zing nima qilay hozir qilgan ishing uchun? Da, qiynash kerak, qiynash. Qiynash kerak, bu yoqqa ko'tar. Va shunaqa qilib biz Sardorni pastga olib tushdik. Va do'stlar, navbatdagi qiynoq usuli bu qanaqa bo'ladi? Qarang. Mana bu ikkita 5 litr баклажка ni hozir ko'taradi. Undan keyin biz arqonni kesib tashlaymiz va buni yuziga boqib, mana shu hamma ko'piklar tushadi. Ну, xullas, hozir bu qiynoq ko'rasizlar. Давай, qo'lingni och. Qo'lingni och. Og'izni ochib oling, gap. Ochaymi? Hali so'yla qoradek. Allergiyam bor mani unaqa narsaga, iltimos qilaylik unaqa. Давай. Oy, nam chog'ir bu. Yuzini sal pastroq. Uy, yaqinroq qarang. Allergiyam bor domla. Allergiyam bor. O Maqsud, sen men bilan eding-ku. Ah, hozir men nima qila olaman? O'zimni jonajon брат im bilanman, o'man. Wo, shunaqa ham iflos odam bo'lasanmi, Maqsud? Hozir kim iflos bo'lishini ko'ramiz. Va endi bo'lmasa Sardorjon mazza qil. Bo'ldi, pauzadan chiqaringlar. Shu jigar pauzadan chiqdingiz. Okey. O'ziniki bora. Ah, ko'zim achishib ketyapti. Bu qilgan ishlar uchun Gambitni endi alohida qiynayman. Rahmat. Yuragimdan Gambit uchun alohida joy olib qo'ydim. Xuddi shu paytda stop. Agarda sizlar mana shu videoga 77 mingta like yig'ib va aynan mana shu video orqali Omonxon YouTube kanaliga 20 mingdan ortiq odam obuna bo'lsa, biz bu videoni keyingi qismini chiqaramiz. Shuning uchun ham hoziroq like bosing va obuna bo'ling. Likelarni video ostida ko'rib turishingiz mumkin. A bu videodan qancha obunachi kelganini esa men har kuni kommentariyda yozib boraman. Shuning uchun ham aktiv bo'linglar. Chunki men bu videoning keyingi qismida Maqsudni qiynamoqchiman. Bolalar, oradan 1 soat o'tdi va bizda yana bir challenge. Ya'ni men afsuski pult egasi almashadi endi. Ya'ni challenge yutgan pult oladi. Har 1 soatda shunaqa. Okey, давай. Va endi do'stlar, navbat challenge'ga va bu challenge ko'rib turganingizdek arqon tortish. Mana o'rtada ko'rib tursangiz mana shu liniya bor. Kim mana shu liniyaga yutqizib o'tib qo'ysa, o'shani yutqizadi va yutgan odam mana shu pauza pultiga egalik qiladi. Bolalar, pauza pulti mana shu turibdi va jamoalar, men bilan Gambit aka. Давай! Va bizani jamoa men bilan Maqsud. 1 2 3. Давай, давай, давай. Mana kimni kuch? Mana kimni kuch? Maqsud слабый, Maqsud yutqizdik. Брат, hozir bilasizmi, arqonni ataylab qattiq tortganim yo'q siz uchun. Yo'q, Da. Endi xuddi shu paytda endi o'ylab ko'ramiz. Qani sizlar ham. Bu o'zini jamoadoshini sotgan, ertaga meni ham sotadimi, yo'qmi? Ну, manimcha sizlar ham tushundinglar. Maqsud stop va ovozingni ham o'chir. Sardor, hozir sur. Bo'lsa seni ham qiynayman. Bo'l, sur. Man cho'tdan madrani eslolman degan bit aka. Boya mani yuzim Lego ko'rganda Maqsudjon qarashdi. Ha, voy. Men bilan qurishdi-yu. Xo'p, aynan nima qilamiz endi? Anu tepadan bundoq uchib qo'yib yuboradigan bor-ku. Voy, eng katta kachelami? Eng kattasi shu yerdagi. O'shani tushirib yuboramizmi? Давайте-ku. Eng qizig'i, endi adrenalin payt emotsiya chiqarish kerak-ku. Uni pauza qo'yamiz, emotsiya chiqara olmaydi ataylab. Ovozini ham o'chirib qo'yamiz. Gega. Давай, ko'taring, ketdik. Do'stlar, pult menda emas, Omonxonda. Meni hozir qiynamasliklari uchun jimgina chekkada kino ko'rib o'tirmoqchiman. Ha mayli, Maqsuddan pauza yechiladi, lekin gapirma, gapirma. Yur Maqsud, man hozir qotib qo'yib majbur qildiraman. O'zing borganing yaxshi. Men bilan kiy kaskang, da. Shu o'lsa ham kaska bilan o'lsin, ha. Eng qizig'i o'rtoqlar, menimcha Gambitdagi bu videoda bitta ham qiynalmagan odam bo'ladi. Chunki pauza challenge'da hamma qiynalgan. Ну, hozircha. Ha, Maqsudjon, keyin. Давай, давай, давай. Va Gambit aka pauza pult sizda o'zi qarab turing, qochib ketib qolmasa. Asli esa yuringlar. Sizlarga hozir juda ham muhim gapim bor. Do'stlar, qaranglar. Hozir sizlar pauza challenge'ning 4-qismi, ya'ni 1-mavsumning eng oxirgi qismini ko'ryapsizlar. Va bu pauza challenge'dan keyin biz to'g'risi bilmaymiz, hozir pauza challenge'ni yana davom ettiraylikmi yoki yo'q. Lekin agarda biz bu pauza challenge'ni davom ettirsak, bu 2-mavsum va 2-mavsumga jamoaga qarshi jamoa bo'ladi. Masalan, qizlarga qarshi bolalar yoki qo'shiqchilarga qarshi mashhur blogerlar va sizlarga juda ham qiziq bo'lgan insonlarni chaqirib, ularni pauza pult orqali asl yuzini sizlarga ochib ko'rsataman. Va agar sizlar mana shu 2-faslni xohlasanglar, sizlarga aytayotgan shart bular juda ham oddiy. Birinchi sharti, aynan mana shu videodan mani Omonxon YouTube kanalimga 20 mingta yangi obunachi kelishi kerak. Va videoni xuddi shu paytgacha qancha obunachi kelganini sizlar pastda kommentariyada ko'ra olishingiz mumkin. Men yozib qoldirgan bo'laman va albatta like do'stlar. Hoziroq like bosing. Va mana shu videoda 77 mingta like toshish kerak. Shu ikkitagina oddiy shartni bajargan holda sizlar mana shu Omonxon kanalining o'sha eng mashhur rubrikalaridan biriga aylanib borgan pauza challenge'ini yana yangi fasli va yangi o'nlab kreativ qismlarini ko'rishingiz mumkin. Shu ikkita shart bajaringlar. Aman esa hozir Maqsudni qiynayotgan ketdim. Ha, Maqsudjon. Gambit брат, men sizni qiynaganim yo'q. O'zingiz yordam bering. Voy, men qilaman. To'g'ri, mendan chiqdi bu fikr. No, okey. Hech narsa qilmaydi, o'zbekning kichigiga, o'risni kuchiga deyishgan. Давай. Oy oy oy. Va xushvaqt do'stlar. Maqsud, senga stop. Ovozingni ham yopib qo'yamiz. Va hozir eng qiyini Maqsudga. Просто basharasini qaranglar. Ha, umrimda birinchi marta ko'raman hozir qo'rqinchli kachelani просто так без эмоций uchayotgan odamman. Ha, qani? Bitta ovozini eshitinglar, gapir. Balalashib ketyapti lekin. Ye, nima kuzatuvding? Kerak emas. Ha, bo'ldi. Ovozingni o'chir. Va ana endi Maqsud kaskani to'g'rilab hozir. Yo'q, kerak emas. Buni qaranglar. Hali alamim olaman-u, bulardan. Ko'tarib. Katta Gambit aka, endi narigisini qiynaymiz. Va ana endi, do'stlar, qiynash navbati yana Sardorjonga. Chunki nimaga? To'rtinchi qism Omonxon qasr soladigan qismda, ishonsizmi? Va mana buni qaranglar. Bajarasini oqarib ketgan. Pauza. Kamtiroq qo'yamiz. Man hech kimga xalaqit bermayapman. Nima qilmoqchisizlar mana endi? Maza qilib kino ko'ryaptuvdim. Naushnik eshitdikmi? Kim qo'ydi sizga kayf qilib naushnik eshitishga? Kim ruxsat berdi? Qara, qara, qara. Ana, ana, ana. Ana, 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 oy. Kim shu naushnik taqqan bo'lardi? Kim ekan, a? Yo'q, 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 oy, yeba. Qulog'i mazza qotdimi? Hozirgina yuvib keluvdim. Mani qo'lim bilan nimadir bo'ldi, 2000 ga. Vuy o'rtoqlar, yuragim chiqib ketay dedi. Но lekin hali mani shunaqangi qiynagani uchun bulardan hammasidan alamimni olaman. Но hozircha hech narsa qilolmayman. Baribir pauza pulti bo'ladi. Mana shuni pauza challenge desa bo'ladi, do'stlar. Ana endi Sardorjon, og'zingni ham yumasan. Voy, voy, naushnikni qaranglar. Voy, Qulog'ini ichida. Qulog'ini qara, qulog'ini olgan yaqinda. Mana bu quloq. Gambit aka, naushnik kirib qolibdi-ku. Bo'ldi, уже kerak emas. Bu мусор уже. Rosa мусор nima qiladi? Мусор. Мусор ni sindiriladi. Yoqqa, yoqqa, yoqqa. Mana anaqa madrab tashlab, мусор ichiga solinadi. Mana мусор nima qilinadi. O'zim bilan popkorn olgandim, shuning uchun popkorn yeb o'tiraman. Но hozir manimcha Sardor Shtaynni qiynashga ketdi. Но qiynaversin. Baribir menga yordam bermadi u. Yana qo'lim kir bo'ldi. Uf, endi nima qilaman, ha? Qo'lim kir bo'lsa nima qilar ekanman endi? Ha, mayli, Sardor, pauzadan chiqding. Lekin agar hozir men tomonga qarab kelib, nimadir qilmoqchi bo'lsang, ham pauza chiqaman. Sardor pauzadan chiqdi. Ey, pauza! Pauza, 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 pauza. Oy, брат. Bo'pti, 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 chiqar, boshqa qilmayman. Aniqmi? Да, aniq. Siz pauzadan chiq. Kelma, kelma, kelma. To'g'risi, do'stlar, уже men sal bezib qoldim. Faqat bolalarni man qiynab, ja, man mazza qilsam bo'lmas ekan. Shuning uchun ham ana endi bilasan nima qilamiz? Hamma xohlaganini qilsin. Shuncha katta parkka man butun kunga arendaga olgan odamman. Shuning uchun hamma xohlaganini qilsin, dam oling, nimadir qilinglar, pul tesamanda, men o'zim nazoratda boshqaraman. Но, masalan, mana bu yerda parklar bor, attraksionlar bor. Uchinglar. Man ham endi nimadirlar qilib vaqtimni o'tkazaman. Do'stlar, men jonimga tegdi уже bor. Ikkinchi marta уже mana shunaqa неприятный allergiyam bor narsa bilan qiynashyapti. Videoga like bosib qo'yinglar, iltimos. Sardor Shtayn legenda deb yozib qo'yinglar, ozgina ko'nglim ko'tarilsin, shuncha qiynalolmasizlar deb. Men hozircha hech qanaqa ideya yo'q miyamda, shunchaki borib nimadir qilib dam olib turmoqchiman. Ketdi, nimadir topamiz. Hamma xohlagan ishini qilsin. Ye, ha, Rasuljon, erkinlik yo'qotdim. Pauza. Nima yeb o'tiribsan? Popkorn yeb o'tiribman. Ne? Nima yeb o'tiribsan? Popkorn yeb o'tiribman. Qo'linglar, Yo'q, qo'linglar, yo'q, qo'linglar. unaqa qilmang, unaqa qilmang, iltimos. Qara, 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 qara. Qara, qara. Popkornmi sanga? Mana senga popkorn. Voy, bu jirkanchligini qara. Qara, hozir ustingdan quyib yuboraman yoki olib o'zing bittasini yeysan. Mayli, o'zim olib yeyman. Yeyverasanmi? Na, mayli. Qo'yib yuboring. Yo, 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 yo. Yoring? Yo, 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 yo. Agarda hozir pauzani ochgandan keyin bitta nito harakat, shunday qayta pauzaga tiqib ustini to'kib yuboraman. Tushundingmi? Aha. Pauza ochildi, ye. Ey, Ovqat chirkan. ko'rsat, ko'rsat. Achchiqmi bu? Ha, ikki tushibku. Oppa, yedi. Bor, sur bu yerdan. Endi da, to'g'risini aytsam, mazza qilib dam olaman degandim, lekin sal dam olmadim. Endi baribir alamim borda, nima qilay? Mana nima qiziq narsa bor ekan. Wow, men bitta hozir o'zimni rasmimni chizaman. Menimcha juda ham qiziq chiqadi. Wow, mana buni qaranglar, чисто odamga o'xshadi. Endi oldindan chiqqan rasmni ko'ramiz. Wow, rassomman-ku aytinglar. Rassomman-ku. Xo'p, rassomlikni ko'rsatdim. Endi men sizlarga o'zimni qayg'uli muzikamni chalib bermoqchiman. Faqat yig'lab yubormasanglar bo'ldi. Ay, buni ay belim. Menga kichkina qilar ekan bu. Do'stlar, cho'tda belim og'rib qoldi, hamayli. Hozir pultini olib, yana kimnidir qiynashga boraman. Давай. Do'stlar, nimagadir qo'lim qishyapti-da. Hozir kimnidir qiynamoqchiman va shuning uchun ham men Sardor oldiga keldim. Qarang. Oh, boshlanishiga просто pauza pultini yashiramiz. O! Oh, a Sardorjon, toy bolani sakrashini qarang, o. Oh, ну bilasan bunaqasi nima qilish kerak? Просто stop. Ha! Yoqarmikan? Oy, nima bu? Mana shunaqa paytda ham pauza berasanmi? Ana men Sardorjon seni qiynayman. Tushir pastga, qo'rqib ketyapman. Mana shu qos tur hozir. Mana Legolarni qaranglar, o'rtoqlar. Xo'p, qanaqa Lego? Vahima qilmasangchi, mana ana endi просто Legolarni tashlayman. Tushirgin mani pastga, iltimos. Bo'ldi, Sardorjon, endi bemalol tushishi mumkin. Mana. Pauza yashas. Ah! Buni qiynalganini qaranglar. Hamma, men ketdim. Ketdik, endi boshdan qiynaymiz. Va bu paytda Gambit aka himoya kiyimlarini kiyib, nimadirga tayyorgarlik ko'rayotgan ekan. Qani, ketding Najim. Xo'sh, qani kim meni o'ljam bo'larkin, a? Gambitjon. Да, men siz bilan bitta jamoaman. Lekin bunaqa zo'r vaziyat manda qaytib bo'lmaydi. Shuning uchun sizga стоп. Qarang, Gambitga просто kelisha olaylik. Men sizni bir marta стоп qiynayman. Keyin men ham sizga pult beraman, keyin siz ham стоп qiynaysiz. San ham qilmasang, man ham qilmasam. Shu paytda ovozingizni просто o'chiring. No, блядь, do'stlar, mani крыса demanglar. Просто pauza challenge'da agar kimdir kiznachilik qilmasa, bu типа pauza challenge bo'lmaydi. Shuning uchun ham men bugun maxsus roldaman. Man endi просто sinab ko'ramiz. Gambit akam qachongacha ushlab olar ekanlar. Va xuddi shu paytda Gambit aka ancha vaqt bu devorda tirmashib turishini sezib, ularni balanddan yiqitish uchun zo'r narsa o'ylab qo'ygandi. Gambit aka, hop! Сука! Hamma, Gambit aka, qarang. Agarda hozir tizzamda 5 marta shangil qilsam, sizni qo'yib yuboraman. Давай, bo'l, qil. Ay, va shunaqa mazza qilaman, o'rtoqlar, hamma. Sizlar просто layk bosinglar, men 5 ta shangil qilib beraman. Faqatgina tizzamda. Ay, esdan chiqib qoldi. Qilding-ku. Yo'q, qilamadim, to'rtta qoldi aka. Man boya nima degandim? 5 rang o'qisam, siz tushiraman degandim. Siz tushasiz, lekin sakrab. Sakrayman, siz pauzadan chiqaraman. Bo'p, sakrayman. Ну, окей. Bo'lmasa pauzadan chiqsangiz sakrang. Сука. Давай, Gambit aka, va'dangizda turing endi. Uy, sakradi. Wow! Gambit aka, 5 ovuring. Ne, birinchi страх, qo'lim og'rib ketdi, ikkinchisi sakrayotganda tushamaydi deb o'yladim. Qarang, baribir по-любому oxiriga chiqolmasdingiz. Да, конечно. Ну, baribir bir kun tushardim, но o'rtasida san to'xtatib qo'ygani это просто GG bo'ldi. Ну, зато juda zo'r Voy, bola, pauza pulti. To'xta! Стоп! O'rtoqlar, menimcha men точно qiynaldi. Ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, 1 soat bo'libdi. Bo'ldi, Gambit aka. Boya aytayotganimdek, har 1 soatda yangi challenge keladi. Va endi challenge'da kim yutsa, o'shani turing, Gambit akam xafa bo'ldi. Ular hayot nima bunaqa? Men endi osoyishtalikka erishib, Keling, men sizga yordamlashaman, Gambit aka. Hayotimda bir ko'rkamlik ko'raman degan paytimda, demak, ko'ra olmaydigan bolalar chiqadi yo'limdan, ha? Va endi, do'stlar, navbat yana bir yangi challenge'ga. Va bu challenge qanaqa bo'ladi? Просто tushuntirib o'taman, yaxshilab eshitinglar. To'g'rimizda 4 ta Legoli uychalar. Va bu Legoli uychalar ichida atigi bittasida pauza pulti bor. Qolganlarida esa tuxum. Xullas, bolalar, qaranglar. Agarda kimdirgadir tuxum tushsa, u o'sha tuxumni ichishga majbur. Pauza pulti tushgan odam esa просто o'sha pultdan foydalanadi. Hamma tushundimi? Да. Gambit aka. Pauza pulti bizga tushsa-da. Ikkalamizdan bittamizga tushsa, GG yut. Ya, ha. Xo'p, ana endi bo'lmasam ketdi. Kim birinchi Galma-galdan tortamiz. Donetsk, Donetsk, давай. Don, don, ziki. Всё? Oh my God! Birinchi bo'lib Sardor Steyn demak quti talar ekan. Men qo'rqmayman, birinchi bo'lib tortaveraman. Qaysi? Bo'lmasam ko'p gapirib o'tirmasdan to'g'rimdagi Ikkinchi quti. tuzaman. Да. Torting. Oh, стоп, qani qani ko'ramiz ichida nima ekan. Va buni ichida tuxum. Давай-ga! Wow, tuxum ochildi va endi tishga navbat. Keyin давай. Voy bola, всё, всё, всё. Xo'p, hammaylar, do'stlar, biz ikkinchi qutining ichida pauza pulti yo'qligini bilib oldik. Va endi kim navbatdagi qutini tanlar ekan, a? Don Doski. Давай. Don, Don, ziki. Man emas, man emas. Don, don, ziki. Na! Maqsud tanlaydi. Давай, Maqsud. Так, men mana shuni tanlayman. Agar pauza pulti chiqsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. Tuxum chiqsa, ya. Ну, 100% tuxum chiqadi deb o'ylayman, hammanglar tanla. 1, 2, 3. Yes. Yes, стоп. Yes. Sen ko'rib qolmadingmi? Yo'q, ko'rganim. Aniq ko'rmading-a? Ol, pauza. Стоп, hali hech narsa kelgani yo'q, sen pauza bera olmaysan. Gambit aka, siz buni tanlayman, buni tanlayman endi. Всё, men buzdim. Sen buzdingiz. Markazda tuxum yo'q ekan. Men yetdim desam, hali ishonmadim. Yoshligimda tuxumni mana shunaqa teshib berishganda ichish uchun tezroq qilsang yaxshi bo'lib ketadi deyishgan. Вот jigarlar, tuxumni teshdim. Oylar o'tdi, yillar o'tdi, негр qiz ham tashlab ketdi. Bo'ydoqlik ham jondan o'tdi, yolg'izlikdan qiynalaman. Aylanaman, o'rgalaman, yor topa olmay qiynalaman. Shu. Men просто qusib yuboraman, shuning uchun раковина oldiga keldim. Men bu tuxumni ichishim kerakmi? Ama ichmasamchi, просто yevorsamchi. Mana. Hammanglar, do'stlar, o'zinglar ko'rdinglar, men bu tuxumni nafaqat yutdim, balkim shuni tirikdan yevordim. Ana endi bo'lmasam yana pauza challenge'ga qaytamiz. Но lekin baribir, do'stlar, hoziroq albatta obuna bo'lishing kerak, chunki bu videoda menga 20 mingta obunachi kelsa, men pauza challenge yana bir yangi mavsumi va yangi lokatsiyalar kerak bo'lsa boshqa davlatdan turib qilamiz. Shuning uchun ham albatta hoziroq obuna bo'ling va ikkinchi sharti layk bosish, 77 mingta layk. Но, 100% o'ylayman, bu videoni bir kun ichida kamida 700 mingdan 1 milliongacha odam ko'radi. Но do'stlar, 700 ming odam ko'rib turib 77 ming layk yetmaslik bu uyat. Shuning uchun layk bosinglar, sizlar mendan shuncha so'radinglar, va men sizlar uchun shuncha qiynalsam, mana shu tuxumlarni yesam ham chiqaraman. Hammasi uchun. Asli esa menga feedback beringlar. Ya'ni menga javob beringlar. Но, ana endi bo'lmasam ketdi Maqsudda pult va bu 100% meni qiynaydi. Shunaqa qilib pult bizada, брат. U ana Omon aka o'zi ham kelyapti. Omon aka, pauza. Ey! Men faqat men Gambitni ham qiynaylik. Gambit akaga mayli, hozir hech narsa qilmaymiz. Да. Но, siz qiynalishingiz kerak. Так, hozir nima qilib qiynasak bo'ladi? Menda bitta juda ham zo'r ideya bor. Qanaqa? Gambitga yordam bering. Давай, yordam beraman, okey. Wow! Ey, menga yordam bering dedim. Gambitga yordam beradi deb olib keluvdi. Ko'rasizlar nima qilayotganini Gambitni. Ay, ay, yomon og'riyapti lekin. Eng qizig'i bu yengimmi deyman, voy. Ey, nima Qani telefoningiz? Ay! Telefoniga hozir biz stories qo'yib yuboramiz. Давайте. Wow! Qani video olaylik. Ay, bular hali sharmanda qilmoqchimisizlar? Mana do'stlar, biz Omonxonda yangi pul challenge'ini olyapmiz va Omonxonni ahvolini ko'rishinglar mumkin. Ay, ay, o'rtoqlar, basharasini buzaman. Hamma sotqin ekan onasini esanlar, bundan xat olib tashlanglar, iltimos. Hech narsa qilolmaydi, qilolmagan qilolmaydi ham. Men yordam berdim, to'g'ri, bilsang bilarsan. Ay! Bo'ldi, qiyna bo'ldik. Endi buni hozir storiesga qo'yib yuboraman. O'zingiz bu yog'ini gaplashing. Pauzani olib tashlayveraylik. Pauza atmang. Ay, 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 ay. Вот. Всё, pulni bering, pulni bering. Jigarim boyman, tepada qanaqa og'riqli bo'lib Yuzimchi! Yuzto, man tepada qanaqa turdim? To'g'ri, qanaqa turdi? Sen shu o'sha Basketbolni мяч otdi sizga. Chidolmasdim, to'g'risi chidolmasdim. Давайте pauza bering, qiynaylik. Pauza jigarim sizga. Voy bilan. Comeback. Nima qilamiz? Men shvabra olib kelaman. Sizlar o'zinglar boshqa joyga olib turinglar. Okey, давай. Ey, ey, nima? Ko'tarmanglar, bitta zo'r yo'li bor, men miyam ishladi. Pauzadan chiqaramiz deb qo'li bilan ushlab olib boramiz. Yaxshi ideya. Pauzadan chiqdingiz jigarim, yuring. Nima hamma mani har doim sotadimi? Ey, ey, nima qilmoqchisizlar? Qo'ling cho'z, ko'p gapirma. Ey, men sizlarga nima qo'g'irchoqmanmi? Qo'lini qimirlata olmasligi uchun skotchlab qo'ying. Ey! O'rtoqlar, menga точно sizlar like bosishlar kerak. Chunki qachon sizlar like bossanglar, bu videoni ham davom bo'ladi va men davomida bo'lgan so'z qiynab pachan chiqarib tashlayman. O'rtoqlar, hozir bular просто tushunmayapti nima qilib tashlayotganini. Sizlar hozirroq like bossanglar, 77 mingta like va 20 mingta mana shu videoga obuna bo'lish kerak. Давайте do'stlar, aktiv ko'rsataylik. Чучело, чучело. Pauzani olib tashlasak ham hech narsa qila olmaydi, qo'lini qimirlata olmaydi. Давайте endi Sardosh terini o'zini qiynaymiz. Давай, pauzadan siz chiqaramizda, jigar. Yo'q, stop, bo'ldi. Stop. Qochyapsiz. Turishimni qaranglar, блядь. Nima bu cringe? Yechib olinglar. Yo'q, shunda turib turing. Men hozir baribir yechilib kelaman. Nima qilamiz? Shunchalik yomon iflos odammisiz? Og'zini yoping, hozir bitta zo'r joyga olib boramiz. Qatga? Bo'l, bezovchisiz do'stim. Pauzadan chiqaramiz. To'xta, to'xta. Yursa odamga o'xshab ovozingni o'chirib yurib boraman. Yuring. Do'stlar, mana bu narsani qarang, nima bu mayna o'sish. Hozir ularni Sardor qiynashyapti, man esa qaychi bilan chiqib ketaman. Faqat yagona minus qaychi menga yetmayapti, qarang. Va shunaqa qiyinchiliklar bilan bir amallab qo'lni o'rab tashlagan skotchni ham yechib oldim. Wow! Ma! Ey, hozir endi og'irdan keladi. Mana buni qaranglar o'rtoqlar. Dashi mani qimmatbaho мерч im yirtilib ketdi. Men buni kechirmayman. Bizda mana bunaqa narsalar bor. Ko'rsatib turamiz. Просто bitta щелчок и Sardor Sterin tayyor bo'lib qoladi. Давайте. Вот, bir ajoyib qo'l bo'lib переход imiz va bizani русалка miz tayyor. Jigar, cho'miltiramiz endi. Ну hammanglar hozir mana shampunni sepib tashlabman. Sardor Shterin shuncha qiynalayotgani uchun bitta like bosib qo'yinglar. Брат, o'zi kechiring, men siz tarafman. Lekin Gambit akada pultda, men nima qilay? Bo'pti, Mas'udga javob bersin bu. Qani, javob berish qani? Men oldingi seriyalarda ham aytganman, bu либо слишком тупой, либо слишком гений. Menimcha слишком тупой bo'lsa kerak. Qani endi bitta pauzani olib tashlasangiz ham bo'ladi. Baribir qimirlay olmaydi. Mana jigar. Bitta. Oy, oy. O, sirpanganni qaranglar. Три, либо manimcha aqlli, либо давай, давай. Voy, maqsadi qara. Va xuddi shu payt men ayyorlik qilib pauza pultini olib qo'ymoqchi bo'ldim. Va Sardor bundan battariga loyiq. Ay, o'rtoqlar. Gambitga yuring siz. Yuring, yuring, yuring. Mana siz pauza qilib qo'ya olaman. Va shu tarzda Sardorni chiqib bo'lmas qiynoqqa solib, endi Gambitdan ham alamimni olishga qaror qildim. Do'stlar, ana endi sizlar pauza challenge'ida Omonxonni kuchi qanaqa bo'lishini ko'rasizlar. Hozir shuning uchun buni hovda skotchlab qotirib qo'yamiz va shundan keyin Gambitga so'z chiqolmaydilar ham, chiqamaslar, наоборот o'zlariga qiyin bo'ladi. Просто like bosinglar bo'ldi. O'sha gap. 77 mingta like va aynan mana shu videodan 20 mingta yangi obuna kirishi. Chunki men obuna bo'lmasdan hali ham 70% dan ko'p odam ko'ryapti, do'stlar. Mani bir oyda bir ham 7-8 million odam ko'rayotgan ekan, lekin obuna bo'lmaganlar ko'p. Давайте obuna yig'aylik. SNGdagi eng mashhur instrumentasiga aylanaylik. Ilojimiz bor va bu uchun Gambitga qiynaymiz. Qurbon keltiramiz, ha? Давай, o'yna. Va biz Maqsud jigarim bilan 5 minut davomida Gambitni chiqib bo'lmas yopishqoq skotchlarga o'rab tashladik. Do'stlar, bizda birinchi skotch tugadi va endi ikkinchi skotch ham tugadi. Ikkita skotchni ishlab tashladik. Mana shu Gambitni qotiribdi. Ana endi qara, oyog'idigini olib tashlaymiz. Qani havoda muallaq qolarmikan, ha? Oyoq qarang, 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 qarang. Mana oyog'i yerga tegmayapti, oyog'im o'tyapti. Agar mana bu uzilib ketadigan bo'lsa ham pauzada turib yuzi bilan yerga tushadi. Oy, oy, oy. Lekin bilasanmi? Nima? Ikkita skotch ishlatdik, bu uzilib ketmaydi. Shuning uchun ham ana endi sanga stop. Ha? Bu yoqqa yur. Pauzadan chiq bo'ldi. Просто og'zing o'tsin. Chunki mani odamlar gapim bor. Do'stlar, Maqsud mana pauza challenge'ini birinchi qismidan beri ketma-ketga qiynab kelyapti. Hamma dachada, ko'chada qanaqadir dengiz yo'l tashlab ketadimi, nimadir qiladimi? Men buni javobsiz qoldirishim bu mani тупой ligim. Va shuning uchun ham hozir Maqsudni qiynaymiz. O't. O't, o't, o't. Mana shu yerga o'tirsin. Pauza, og'zingni ham o'chir. Do'stlar, hozir men mana shu tog'oraga ikkita mana shu achchiq tomatni qo'yib, mana shuni yuzini botiraman. Mana bu mana birinchisi. Voy, bila buni qara. Voy, buni. Да, bu ichishga yaxshi narsa bo'lishi mumkin, lekin yuzga surtishga, o'rtoqlar, bu yuzni juda achitib yuboradi. Да, gapir. Uy, shu narsaga yuzimni botirmoqchimisiz, e? Yuzingni botiring, mana shunga cho'ktiraman, hop. Do'stlar, men hozir ko'rdim Omonxonni Gambitga nima qilganini. Men hozir kelib ustidan kulishim mumkin qo'shilib olib, lekin unaqa qilgim kelmayapti. Men уже charchadim bu hamma kulishlardan, насмешка lardan. O'shaning uchun Gambitga yordam berishga qaror qildim. Bu mazga yo'q, hozircha yordam beryapman deydi, oxirida yana nimadir qilib ustimdan kuladi. Bu safar hech qanaqa yashirin narsalar yo'q. Честно yordam bermoqchiman. Честно, sekin harakat qilman, nima qilay? Har safar challenge oldi, sizlar meni qiynaysizlar. Nima, sizlar odamsizlar, man nima, robotmanmi? Ha, yo'q, серьезно edi, do'stlar. Bir soat indamay, men hammani o'zimni, типа, братишка lar, ukalarim qiynayapti, ikkinchi marta ha mayli, ha mayli deyman. Уже bo'ldi, boshib ketdi. Mana qo'li chiqdi уже. Nima bo'lganda ham insongarchilik uchun bitta like bosib qo'yasizlar. Sardoshning legenda deb yozib ketasizlar kommentda. Ha, ana endi bo'lmasam, давай. Tayyormisan? Tayyormisan uni? Yo'q, kerak emas. Og'zingni o'chir. Давай. Kirdimu? Avval ko'tar mashina. Стоп. Qaranglar. Har safar mana shu pauza challenge'im kimnidir sotqinlik bilan tugayapti. Kimdir kimdir sotib ketadi, kimdir kimdirdan yig'ilib oladi. Hali shu menga yoqmayapti bu qanaqa ikkisimachlik. Shuning uchun ham bu safar men yutayotgan ekanman pauza challenge'da va pult menda qolayotgan ekan. Давай shunaqa bo'lmasin. Men har safar bolalarni ikkisimachlikda ayblab va meni qiynayotganligida ayblayotgandim. Agar hozir men ham bularni qiynasam, burada nima farqim qoladi? Типа, o'zim yomonlagan odamga o'zim aylanib qolaman, to'g'rimi? Bu pauza challenge birinchi mavsum oxirgi soni. И так shuncha zo'r kontent bo'ldi. Oxirida, masalan, hozir buni qorga olib chiqib, qor ichiga ko'mib qo'ysam bo'ladi, masalanda. Типа, hamma o'q bilan zo'r deydi. Но lekin men buni qiynagim kelmayapti. Chunki hali oldin ikkinchi mavsum bor. Va buni hammasi o'sha sizlar ikkitagina shartni bajarganlardan keyin chiqadi. Birinchi shart, gapir. 77 mingta laykdan keyin o'zim alamimni olaman. Yo, charchagan endi qanaqasiga ko'rasizlar, naqadar biz уже buzilib ketdik. Hali alam olaman deyapman. Uni qiynamasdan rahm qilaman. Qarang, xullas, o'rtoqlar, ikkitagina shart. Birinchi shart albatta like bosish. Ya'ni 77 mingta laykdan keyin, ну, bu videoni ikkinchi mavsum chiqadi. Ikkinchi shart esa mana shu videodan 20 mingta yangi obunachi kelishi. Mani obuna bo'lmasam kuzatayotgan insonlar millionlab va bular obuna bo'lib qo'ysa, ну, hech bola ketib qolmaydi. Ha, mayli, Maqsudjon. Lekin mayli, bitta botiraylik yuzini. Bitta botiraylik. Agarda siz videoni